Baribir tezroq, tezroq ishlab, boshqa so'kaldi. Sandashi bolani haydan haydan qilarding. Mammas ayb o'zingizda ozon ozon ushlatdingiz, mana ziyon kirib ishlab o'tiribsiz. Seni haydasan bo'lar ekan, qarab go'zal xurjunonga уже boshliq bo'lib ketibdi. Ajab. Voy, ikkita bidillar tez tez ish qilaring. Yo'q, haydaveraman o'zi. Tushlikdi-ku. Islomman bilardim, mana shunaqa kuchayib ketishini. 9 ta filial ochishini bilardim. Bilardim deng, ha? Bilardim. Men urib haydagasizlar. Yo'q, unutib uni chekishga men nomerim qo'yaymi? Go'zal kulchanonda nomer qo'yilmadi, bilib qo'y. O'z pechat bosib qo'yaman, bo'la qolish. Yo'q, G'aynaxon nima qilasiz? Man bitta nima yopaman, Namangani trendga chiqaman. Rekordim. Kelma chekib beraman. Bor, ish qil, bor. O'ylarman, o'zi go'zal kulchanon trendda. U heylan pishilab xamir qilarlar, mari bu. Asmalari bormi keyin? Ashlik buni 5-6 qilsinlar, qo'yib ber. Qo'llar qiladilar. Hali meni qalbimda turibdi qo'llaringiz. Ma'rif tog'a sekinroq. Pishillab, pishillab beraman. Begemot. Islomxon mana apparatda ham ishlaylik, qo'lda kushoq charchab ketdi oldin. Ey, esdan chiqdi, men itda ishlatardingiz qo'lda bostirib. Siz ham qo'lda qiling, tushundingizmi? Birga bir qilman, bir kam dunyo-ku. Boshqa ish topam? Yo, ishlayman. Bo'la qoling. Bu kishini itda ishlar, xamir ham qo'ylar qilsin. Bo'la qolsin, aql o'rgatavermay. Va xayri ketmoni 3 marta qo'ldan ikkita shogird uzun shogird bo'lib malayib ketibdi mana. Qozoq dishi yo'qmi? Ma'rif nima ketmoqchimiz? Yo'q, mana shu yerda ishlayman, xayri. Ketmoningizni sindirib yuboraman. Tez tez ish qiling. Qara, klient kelib. Aka to'rttami? Islomxon ashi bola haydatirgan sizni. Kelib yomonlayverdi sizni menga. Aka bo'ldi, poyezd o'tib ketdi, keling. Endi insof kiritdimi, ha? Yo'q, gap unda emas. Hamilyon bola ekan-ku, o'zim uchun bilib qo'yibdi man. Men ishlasam ishlayveraman aka. Ish qilali aka. Men o'zi uzun bilan gaplashaman, kallasini chitib pishirib yuboraman. Esingizdami, Islomxon ibratli videolarni olib yuradi. Yomon chiqqan aka ikkita. O'shanga yana olsa nima deysiz? Bo'ldi, yosh bola emasmiz aka. Islom to'rtta o'g'ini ochib qo'yib kibr bo'lib qoldingmi? Kecha kim eding, bugun kim bo'lib qolding? Demasligim uchun birorta olaylik. Yomon kam. Bor, hamir ko'pirib ketdi, bor. Namanganda bitta kulchanon, lekin 9 ta filiali bor. Islomxon men kuzatibman, go'shtli nonni ko'za kozolab ketibdi. Ye, tavba, hali bilmadingiz pishirib Yo'q. turib. Biqin go'sht qo'shdi-ku unga. Yo'q, e? O'shanga trendida bu Seyda opaga ham berdinglar rosa. Ham aytibmi? Hamma artistlar ketdi. An nima ko'rash videosini? Men Telegramdan tashlab yuboraman aka. Xamir qiling. Boyagina kassada pul ko'rib qoldim. Yo'q, e? Men o'zi uzun boshqacha gaplashaman bu kishi bilan. Ma'ruf aka, men sizdan kutmagandim lekin. Yana ham qalbingizga urmadim, qoningizga urdim men sizni. Islomxon mana shu hamilyon gapga kirib meni dilimni og'ritdingiz a. Santoy, Santoy. Orqalarga kim urdi ular? Ma'ruf. Uni Endi birga ishlaymiz, zo'r ishlarni qilamiz. Islom aka desam maylimi? Okey deng. Ikki yosh kichkina so'rasiz-ku.